assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari foydali tavsiyalar kashnichni tuyib sutga qaynatib og'iz chayilsa og'izdagi yomon hid bartaraf bo'ladi yong'oq yog'i yaralarga surtilsa shifo bo'ladi oq atirgulning yog'idan 4-5 gram ichgan odamning miyasi quvvat oladi no'xat sho'rva va sholg'om sho'rva o'pkani balg'amdan tozalaydi yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing kanalimizga obuna bo'ling like bosing va kommentariya qoldiring